Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va kuyov. Kim? Men qaynotangman. Qaysi biri? Yo, nima deyapsan? Yo'q, yo'q, hazillashyapman. Assalomu alaykum qaynota, yaxshimisiz? Tez yetib kelgin. Yo, qaynoning tomdan yiqilib tushdida. Tomdan tushib ketdi qaynonam. Xudoga shukr, xudoga. Nima deyapsan? Ha, yo'q, yo'q, sizga emas, mana bitta bemor tuzalganiga xudoga shukr qilyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'l, tezroq kel. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, yo'llama, yo'llama. Qaynonam tomdan tushib ketdi. Endi boramiz-da. Pajarni ham vaqtida bormaydi, biz ham vaqtida bormaymiz. Ha, sal kechroq borsak, balkim. Ayo, borish kerak. Yo, bismillah. Skoriya. Ay, o'zim tushib sekin. Oy, belim. Ay, telefonim qolib ketmasin, qaynota koshki. Ha, точно, ha, kuyov kelib qoldi ya. Ha, xayriyat, kelib qoldi kuyov. Assalomu alaykum. Va alaykum. Keldingmi? Keldingmi? Bu, qara, qara, qara. Bu yoqda. Bu. Bu, mana tom. Ay, man o'lay. O'zim o'lay qaynonamdan. Voy, voy, hamma joyda turibdi. Battar bo'lgan. Qay, nima bo'ldi qaynota? Shu mana tepada tomdan og'irlab tushdi, tushib ketdi, mana tomdan tushib ketdi. Voy, bo'yni bilan tushdi. Bo'yni bilan tushdi, masjidga tushdida. Battar bo'ling, voy, yo'q. Nima qilish kerak endi? Ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Qaynota, Ha? Nima bo'ldi? O'lyaptimi? Nima bo'ldi? bu qaynonamning qoni kam ekan. Qon berish kerak bunga. Ya menda qon yo'q, 30 yildan beri ichaverib qonimni ichaverib qonim qoldirmagan. Unda nima qilamiz? Ana bojangdan olamiz qonni. Bojamni 70% spirt qonida. E? Nima qilish kerak bu? O'zing ber bo'lmasa. Bitta ideya bor. Ha. Anchadan beri qutilmayotgandek, lekin nima deysiz shunga? Chegaraga chiqamizmi? Endi mayli endi. Qani bu yoqqa. Qani o't. Endi qaynota o'ziz ham anchadan beri qutulolmay yurgandingiz. Aha. 2022 02 sizdami? U, ha. Rozimisiz? Kel shuni baqirda o'tib qo'ya qolamiz. Na, na. Qaynonang baqirda o'tib qo'ya qolamiz. Bo'ladimi? Mana yoqqa o'tiring endi.